O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi, Turon bank aksiyadorlik tijorat banki, O'zbekiston milliy teleradiokompaniyasi, O'zbekiston elektron ommaviy axborot vositalari milliy assotsiatsiyasi eng yaxshi huquq targ'ibotchisi tanlovini o'tkazadi. Tanlovda qatnashing va qimmatbaho sovrinlardan birini qo'lga kiriting. Tanlov Mustaqillik bayrami arafasida 10 nominatsiya bo'yicha o'tkaziladi. Unda 18 yoshga to'lgan barcha fuqarolar ishtirok etishi mumkin. Tanlovga materiallar 25 iyulga qadar qabul qilinadi. G'oliblarga planshet, smartfon kabi qimmatbaho esdalik sovg'alari va pul mukofotlari topshiriladi. Batafsil ma'lumotni www.minjaz.uz saytidan olishingiz mumkin.